Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, aziz do'stlar. Hozir sizlar bilan qirg'izistonlik yigit o'zbeklar haqida va o'zbek ayollar haqidagi videosi bilan tanishamiz. Undan so'ng O'zbekistondan Qirg'izistonga borgan yigit haqida gaplashamiz. Hozirda Qirg'izistonda mehmon bo'lib turgan yigitga savol berildi. Siz ham Ulug'bekka o'xshab bizni yomonlab ketasizmi? deyildi. U bu gaplarga qat'iyan e'tirozli javob berdi. Xullas kalom, Qirg'iziston fuqarosini o'zbeklar haqidagi gapini va undan tashqari O'zbekiston fuqarosini Qirg'iziston haqida gapirilgan gaplari bilan birgalikda ko'ramiz, tanishamiz va so'nggi izohlarda bir-birimiz bilan mana shu narsani muhokama qilamiz degan umiddaman. O'zbekiston, Qirg'iziston aka-uka doimo sog' va salomat bo'linglar. Özbekler zaman koyup ketdi, Özbekler zaman koyup ketdi degenler, ananıp keteyim derim, sadağım bop keteyim derim, altındarım. Oşol Özbek pişirgan samsаны mazza qılıp jep otasınga un çıkpayla. Ay yaxşı boptur aka dep. Oşo Özbek pişirgan aşты jep otasың mazza qılıp. Oşol Özbek pişirgan nondu işten kel aytıp ekita bering aka dep alıp keleytasın uyuңa. Ananıp keteyim. Ol Özbek bolup bulutu Özbek bolğon menen pasportu Qırgız. Sadan bop keteyim. Aynen samana noqatda köp Özbeklerçi, biroq Özbek dep olardı aytpaydı hiç kim. Ular Qırgız olar, Qırgız. Özbek degen oğuzuna senin. Özbek dep bölüngön senin, kellenge senin. Onu Abdikar mekanın qalpağı. Davay, tinç bol, bölünbö. Özbeklerge paxta koyasың dep meni jaman körösüңөр ha? Gördüңөр mana? İnternette büyük Özbek menen Qırgız baxtulu, biri menen quchaqtashıp, öpüşüp, jittaşıp, normal жүрөт bay. Özbeklerge bu paxta koyuş emas, Özbek menen Qırgızın dostluğunu dаңазалоо bolot bay menin maksatım ey. Жетим, sen oyun jamanda, senin oyun jaman. Özbekке paxta koyot dep banda kılasың-ça. Men Özbek menen Qırgızды özümdün akam menen ejemde ele көрөм-ça. Bir tuğan el-ça. Özbek menen Qırgız постоянно bir bolup kelgen-ça. İlgerteden beri. Balasıga bergen tamakты saňa beret, saňa bergen tamakты balasıga beret. Bunday bölüp, jırtıp, pırtıp, tırtıp degen nerseler jok-ça. Özbektin kızları bar-go, Özbektin kızlarını köçöge çıkıp sura. Özbektin kızları jagağı dep. Liboyu ova deydi. Liboyu, prям liboyu. 80% erkekler Özbek kızlarını жақшы көрөт, негизи. Özbektin kızların tili şirin da. Bunday mamilesi жақшы, ana golosu dağı niçke bolup dadası dep, yaxşısızmı, keldiyizmi dep. Bunday tilleri şirin Özbek kızlarının. Oşonduktan köpçülük söyleyçi. Boydok dostlarım var, Özbek kızını alasın, alam deydi misali. Oşunda öyle nerse de. Özbek kızlar moşni bulat bırakçı. Vo, mana şul sözün aldı boldu. Komentarın en жақшысы boldu. Qırgızın jigitleri bul. Söz жетпейді. Şunçalık işteki qalbay ketasa koltuqtagı жүндү julattagı satıp durup bitter roz alat sen üçünçü. Ölü am ketsin orqаңа жүрүp, жалынып жүрүp seni süydüröt dagı, süydürüp alganda şunday küydüröt, çok da onçalık kүйген emesin sence. Malades, tan alış gerek de negiziçe. Ayniqsa mana Özbek tuğanlarda Jasırcan, Ümitcan, Mahmutcan şular öte pitina bolotçu. Bir kız balaga bitter roza bereyin debeyt go. Roza bereyin debeyt. Mayitda bir pitina dostlarına etmetka qılıp kommentarga jazıp bitta okuyunçu. Pitina vayinin astagfirullah, Allahumma entassalam minkassalam tabarak nazzajalal vel ikram. Haligi mittime degan bor-ku. Ashingga o'xshab Qirg'izistonni yomonlab ketmangsiz ham. Birinchidan, men sizlarni davlatingizga kimdir bilan urush uchun yoki bo'lmasam janjallash uchun kelganim yo'q. To'g'ri, Mittivan Ulug'bek kelib Qirg'izistonni yomonlab ketdi. Bu degani hamma blogerlar shunaqa qilib ketadi degani emas. Mana barmog'iga yaxshilab e'tibor beringlar. Bir tekis emas u, hammasi har xil. Odamni ham ichki ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi, har xil bo'ladi. Bizani ota-onamiz unaqa tarbiya berishmagan. Kimdir uyiga bordingmi, non tuzini yedingmi, non tuziga tupurib yomonlab ketdi, bunaqa tarbiya berishmagan. Men Qirg'izistonga shunchaki aka-ukalarimni, ratnoylarimni ko'rish uchun, shunchaki aylanib tomosha qilib ketish uchun keldim. Mana aziz do'stlar, videolar bilan birgalikda ko'rib tanishib chiqdik.
Bu yigit O'zbekiston haqida iliq gaplarni gapirganligi uchun ba'zi insonlar uni qattiq tanqid qilibdi. Sen nimaga o'zbeklarni maqtaysan, undoqsan, bundoqsan, o'zingni yig'ishtirib ol degan ekan. Lekin bu yigit bu gaplarga parvo qilmasdan bizni millatimiz, tilimiz, dinimiz birligi va yashayotgan vatanimiz ayro bo'lsa-da, lekin biz bir tanu bir jonligimizni inobatga olgan holda O'zbekistonni doimo maqtashini e'tirof etib o'tdi. Bundan tashqari hozir Qirg'izistonda bo'lib mehmon bo'layotgan Qirg'iziston haqida iliq fikrlarni bildirdi. Chunki Qirg'izistonmi, O'zbekistonmi ikkala yurt bir hisoblanadi. Faqat o'rtada chegaralar bor xolos. Lekin biz qarindoshmiz, akamiz, ukamiz. Kimlargadir biz aka, kimlargadir ukamiz. Bundan tashqari kimlardir bizga singil, opa hisoblanadi va quda-andachilik bizda eskidan rivojlanib kelgan. Bizni ahilligimiz, inoqligimizga ilohim ko'z tegmasin. Salomat bo'ling.